Mana bizda sotiladigan 12 bosh shved порода xunajinlarimiz bor. 12 bosh. Bittasi katta, 11 bosh bunaqa maydaroqlaridan. Mana. Ko'ringlar mana. Eng kichkinalari mana shular. Bularni ham bo'yi 1 plus 1 1.5 plusda, mana shu maydalarini ham bo'yi 1.5 plus. Bolari katta bo'lib qolgan. Mana kattamiz mana отдельный. Uni ham qiziqqaniga sotamiz mana. Bo'yi 1.45 ga borib qoladi, 1.40 dan baland. Buni narxi 29 million so'm kami bor mana germanskiy. To'qol variantida. Mana oyoqlari. Mana qolgan xonajinlardan bir ko'rsatib o'taman. Buni ichida germanskiysi ham bor, savatskiysi ham bor. Ko'pi germanskiy, savatskiy bir donami, ikki dona bor xolos. Hozir ichkariga kirib bir harakat qilamiz olishga. Mana. Mana xonajinlar. Mana shu ikkinchidagi mana shu maydaroqlaridan mana shu ikki dona bor. Olonimiz shu kattamiz. Mana qolganlar. Mana. Mana xunajinlar. Bu maydaroqlarning soni 11 bosh. Katta, bitta katta bilan 12 ta. Ular narxiga keladigan bo'lsak, qo'yig'i-yu suyug'iga 17,5 million so'mdan xayrini qilib beramiz. Munozirlarni. Bir joyga. Kattamiz mana aytdim narxini 29 million deb, uni ham kamaytirib beramiz. Mana qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida, Savay degan joyda. Telefonimiz 97 581 50 00. Shoshilinglar.